Ayol kishini sevgisi tugagandan keyin u nima bo'lmasin orqaga qaramaydi. Bolalarimi, uysiz qoldimi, ko'chada qoldimi? Manda shunaqa narsa bo'lganda, yurganman, yurganman, chidaganman, chidaganman, chidaganman. Man o'ylardimki, mani chidashimga sabablar bor deb o'ylardim. Lekin bir kuni men просто o'sha munosabatlarni voz kechgim keldi. Shu kungacha ushlab turgan odamlar gapi, bolam nima qilaman, endi nima qilaman degan narsalar ishlamay qoldi. Bilasizmi, nima bo'lsa bo'lsin, kim nima desa desin. Ko'chada qolsam ham mayli. Ko'chada qolsam ham mayli. Lekin boshqa xohlamayman degan joyga keldim. Hech narsa qaytib uyg'ota olmadi. Hech qaysi harakat, hech qaysi gap so'zlar, hech narsa. Nima bo'lsa bo'lsin. Nima bo'lsa, yomg'ir, tosh, bulut, ustingdan tosh ag'dariladimi? Farqi yo'q edi. Ota-onam, bilasizmi, farqi yo'q edi. Bu o'sha nuqta edi, sevgi tugab qolgan nuqta edi. Hech narsa kerak bo'lmay qolsa, uni hech narsa bilan orqaga qaytara.